Azizlar, bir chiroyli bir misraga ko'zim tushib qoldi. Sizlar bilan shuni baham ko'rmoqchi bo'ldim. Kammi, ko'pmi yashadim, ey do'st. Ko'p ishlarga balki ulgurdim. Har kun tongda o'ylayman hanuz, bugun balki oxirgi kunim. Ertaga ham rejam ko'p, garchi armonlarim ko'p, birlamchi ajal tortar nogoh qamchi. Bugun balki oxirgi kunim. So'zim eshit, sirdoshim, soat yonib o'char onmiz omonat, bo'lar balki erta qiyomat. Bugun balki oxirgi kunim. Duo qiling meni, onajon, yurakkinam og'rur chalajon, ketsam rozi bo'ling, otajon. Bugun balki oxirgi kunim. Xafa bo'lmang mendan, do'stlarim, seni bilmay ranjitgan bo'lsam, ortimdan tosh otmang gar o'lsam. Bugun balki oxirgi kunim. Ijodim deb baxtimdan kechdim. Kechdim, yillar zahrini ichdim. Bir sham kabi yondimu o'chdim. Bugun balki oxirgi kunim. Bugun balki oxirgi kunim. Sog'inaman singillarimni, bir mehribon akaday bo'lmadim. Ololmadim ko'ngillarini.